Navbatdagi Cobalt'imiz qora rangdagi Midnight varianti do'stlar. Buni ham qora, oq rangi bor. Hammasi kimga qaysi qiziq bo'lsa agar bor. 165 million 200 ming. Ichlarida koja, hamma eng qimmat Cobalt 2026-yil. Buni tan narxi 165 million 200. Agar kimda kim avtokreditga olaman desa agar bu foizli kredit beradi, foizsiz emas. 25% bersa 50 million so'm xizmat haqqi, sug'urta puli hammasi ichiga bo'ladi. 5 million 100 mingdan 36 oyga. Agar 54 million bersalar agar 3 million 850 mingdan 60 oyga. 57 million 500 ming bersalar 4 million 600 dan 3 yilga, 36 oyga. 58 million 600 bersalar agar 3 million 830 mingdan 48 oyga. Agar 90 million 500 ming bersalar agar 2 million 740 mingdan 48 oyga qilib beramiz. Yana ekranlar ostida telefon raqamlar bo'ladi. Aloqaga chiqib to'liq ma'lumot olamiz. Kim mana shunaqa Cobalt qidirib yurgan do'stlarga ham ulashib qo'yish videoni esdan chiqmasin do'stlar. Aloqaga chiqib yana to'liq ma'lumot olamiz.